eritmalar elliginchi tes tes test o'zbekcha to'plamda qirq to'qqizinchi test ruscha to'plamda vodorod ftarid yigirma foizli o'n foizli natriy gidroksid eritmalari aralashtirilishidan olingan neytral eritmaga qanday massa suv qo'shilganda qirq ikkiyu uh, qirq ikki gramm besh foizli natriy ftorid eritmasi hosil bo'ladi reaksiyani yozamiz birinchi natriy gidroksidi natriy osh va vodorod ftorid reaksiya natijasida natriy ftorid va suv hosil bo'ladi demak olingan neytral eritma eritma neytral degani teng mol nisbatda reaksiyaga kirishgan ishqor ham ortib qolmagan kislota ham ortib qolmagan va muhit neytral qanday massada suv qo'shilganda 42 ikki gram besh foizli natriy ftorid eritmasi hosil bo'ladi Xo'p, birinchi bo'lib 42 ikki gramni besh foizini topib olamiz 42 ikki 100 foiz eritmani hammasi 5 foizi qancha demak ikkiyu bir gramm chiqadi ikkiyu bir gramm natriy ftoridni molini hisoblaymiz ikkiyu bir bo'lingan demak natriy 23 uch ftor o'n to'qqiz bir massasi 42 chiqadi 42 ga bo'ladigan bo'lsam demak nol butun nol mol chiqadi nol butun nol mol natriy ftorid hosil bo'lishi uchun nol butun nol mol vodorod fetorid va nol butun nol mol natriy gidroksid reaksiyaga kirishi kerak nol butun nol mol vodorod ftoridni massasi 1 mol agar yigirma gramm bo'ladigan bo'lsa bu qirq gramm bo'ladigan bo'lsa bir gramm bo'ladi bu esa ikki gramm bo'ladi demak bu ikki gramm yigirma foiz yigirma foiz yuz foizi qancha e yeritmani umumiy massasi buni hisoblaydigan bo'lsam agar o'n gramm chiqadi bu bir gramm o'n foiz ya'ni o'n foizli natriy gidroksid ayo teskarisi ekan vodorod torid yigirma foiz demak vodorod tarid yigirma foiz yuz foizi qancha bu besh gramm chiqadi bu esa 10 foiz ekan 10 foizi ikki gramm yuz foizi qancha bo'lsa yigirma gramm chiqadi yigirma gramm umumiy massa yigirma besh gramm bo'ldi 25 besh gram qirq ikki gramm bo'lishi uchun demak qancha suv qo'shilishi kerak qirq ikkidan ayiraman yigirma beshni demak o'n yetti gramm suv qo'shilishi kerak нейтрал ерітмеге қанша су қосылса 17 грамм су қосылса Б вариант